Anime Land uz kanali uchun tayyorlandi. Yolg'izlikda daraja ko'tarish 112-bob. Yaramas tanqidchilar, meni Xiyomimni xafa qilmoqchi bo'ldilaringmi? Buni hech qachon kechirmayman. To'g'ri, har bir shikoyat bilan ovora bo'lish ma'nosiz, lekin jin ursin, bugun ham bitta shikoyat. Nihoyat Xiyonimimning eng ashaddiy tanqidchisini hal qilishga muvaffaq bo'ldim. Yaxshi ishlading. Avvaliga yer yutib qayergadir g'oyib bo'ladi. Endi esa yerdan o'sib chiqqanday birdan paydo bo'ladi. Men yo'qligimda hech narsa bo'lmadimi? Deyarli hech nima. Lekin usti boshingga nima bo'ldi? Men hozirgina zindondan chiqqandim. Sen gildiyani qo'llab-quvvatlash uchun pul kerak deganding, to'g'rimi? A, bu yuqori darajali kristallarmi? Shunday darajali zindonga bordingizmi? Endi xodimlarga maosh to'lash haqida qayg'urmasam ham bo'ladi. Xodimlar? A, esingda emasmi? Menga yana bitta xodim kerak bo'ladi degandim. Ha, shunday. Gildiya yaratish uchun 3 kishi kerak, to'g'rimi? Direktor, direktor o'rinbosari va xodim. Lekin buning nima keragi bor? Menimcha o'zimizning ishonchli odamlarni yollagan yaxshiroq. Axir bu yetarlicha jiddiy masala. Xo'sh, mayli. O'zi nega buni muhokama qilyapmiz? Yechilishi kerak bo'lgan yana bitta masala bor. Bizni gildiyamizga qanday nom topishni o'ylab qo'ygandirsan? E, shu shartmi? Albatta, bu juda muhim. Yoki ishlarimizdagi so'nggi bo'g'inlarni olsak, o'shanda Wuxo gildiyasi paydo bo'ladi. Sologa nima deysan? Nima? Axir bu yolg'iz kurashadigan ovchining gildiyasi-ku. Bu nima, hazilmi? Aftidan bu dunyoda hatto boshlig'imni ham qo'lidan kelmaydigan ishlar borga o'xshaydi. Axir bu yolg'iz-ku. Kim u? Bu Sun Jinvu ovchilar gildiyasi ofisimi? To'g'ri, lekin siz kim bo'lasiz? Ovchi Chixain. Bu yerga nima olib keldi? Men gildiyaga qo'shilmoqchiman. Kechirasiz, yana bir marta so'rasam maylimi? Bu yerga nima maqsadda keldingiz? Boya aytganimdek, gildiyangizga qo'shilmoqchiman. U meni sarosimaga solib qo'ydi. O'zi aslida nimaga kelgan ekan? Sizni bu yerga assotsiatsiya prezidenti yubordimi? Nima? Uni bu yerga aloqasi yo'q. Unda ovchi Chxae Jonin sizni haydab yubordimi? Yo'q. Unda sabab nimada? Nega bizning solo gildiyamizga qo'shilmoqchisiz? Nima? Sizlar gildiyangizni solo deb nomladinglarmi? Ha, biz buni allaqachon kelishib oldik. Gildiyada qandaydir muammo bormi? Sun Jinvo,